Bu reklama uchun Stroy Bazar bilan Fanta menga 1000 dollardan berishi kerak. Lekin gap boshqa joyda. Sizlarga reklama qiladigan narsamiz bu yoqda. Parisa Home, Turkiyaga ishlab chiqarilgan sochiqimiz. Xo'p, ichida ikki dona bo'ladi, mana shunaqa подарочный paketda. Качество siga bitta baho berasizlar. Turkiyaga tach firmaga ishlab chiqarilgan mana shunaqa sochiqlarimiz. Material четкий, мощный, Leona. Material chasiga bitta e'tibor beringlar, qanaqangi yumshoq. Xo'p, размер lari 70 ga 140. Pachkasini bizdan kelib 150 mingdan xarid qilishlaringiz mumkin. Sizlarni kutib qolamiz.